Salom azizlar. Hozirgi mavzumiz faqat kattalar uchun. O'lik odam bilan birga bo'lib, undan homilador bo'lib qolgan ayol haqida bo'ladi. Demak, boshladik. Bu narsa tarixda bo'lmagan deb ayta olmaymiz. Chunki bunaqa holatlar oldinlar ham uchragan. Bunaqa holatga nekrofiliya deb nom ham berilgan. Erkak yoki ayol marhum odam tanasini xohlaydi. Bu hodisa hatto qadimgi Misr harflarida ham eslatib o'tilgan va turli xil suratlar ham topilgan. Ushbu hodisaning eng mashhur tasviri miloddan avvalgi 100-yillarda Mahiya madaniyati davrida chizilgan. Marhum bilan birga bo'lishga moyillikning asosiy sababi uning qarshilik qilmasligida deyilgan. Ba'zi mamlakatlarda, masalan, Janubiy Afrika, Braziliya va Birlashgan Arab Amirliklarida bu holat bo'lgan taqdirda jinoiy ish ochiladi va bu o'sha davlatlarning qonunchiligiga kiritilgan. Endi bo'lib o'tgan voqeani aytib o'taman. Missuri shtatidagi Lexington shahar morgida Felicity Marmaduke ismli ayol ishlagan va u o'z ishiga juda jiddiy qaragan. Ishida umuman xatoliklar va muammolar bo'lmagan. Felicity o'z ishini qilayotgan paytida marhumlar orasida bitta erkak jasadi unga juda yoqib qoladi va u bilan birga bo'ladi. Berilib ketgan Felicity nima bo'lganini tushunmay qoladi. 2 haftadan keyin Felicity'ni ko'ngli ayniy boshlaydi. Eng dahshatlisi shundaki, u homiladorlik testini qilib ko'radi. Javob ayolni dahshatga soladi. Ertasi kuni ginekolog yoniga borgan ayol berilgan savol, ya'ni siz bu orada boshqa odam bilan birga bo'lmadingizmi? Degan savolga "Yo'q, ishonchim komil" deb javob qaytaradi. Bu gaplarni eshitgan doktor militsiyaga xabar qiladi. Ayol shu kuni hibsga olinadi. Sud Felicity $250,000 jarima to'lash haqida qaror qiladi. Unga qo'yilgan ayblov nekrofiliya va o'z ishiga mas'uliyatsiz qaragani deyilgan. Ma'lumotni o'qib chiqqanimda to'g'risi qo'rquv bosdi. Lekin bunaqa narsa bor ekanligi va fan bo'yicha tasdiqlangani meni undan-da hayron qoldirdi. Sizlarnichi? Bunaqa holatlar haqida oldin eshitganmisiz? Agar eshitgan bo'lsangiz, izohda yozib qoldiring. Videoni boshqalar ham ko'rishi uchun like bosib qo'ying. Bizdan uzoqlashmang. Dunyo shou bilan qoling.